Körükten ötüş üçün ginekologga qanday borish kerak? Aksariyat ayollar ginekologga tashrif buyurishni yoqtirmaydilar. Shuning uchun ular biror narsa ularga zarar bermaguncha uni kechiktiradilar. Ginekologning qabulida birinchi marta o'zini topishi kerak bo'lgan tajribasiz qizlar haqida nima deyishimiz mumkin? Qizlar kamtarligi tufayli shifokorga o'z muammolari haqida ochiq gapirishdan uyaladilar. Keyin esa ginekolog tekshiruvdan o'tishlari kerak. Buning sababi shundaki, qizlar ginekolog bilan uchrashuvda aniq nima bo'lishini bilishmaydi. Ginekolog bilan birinchi uchrashuvda bemorni nima kutayotganini aytib beramiz. Uchrashuv uchun qayerga borish kerak? Har bir ayol shaharning har bir tomonida bo'lgan bepul xizmat ko'rsatish huquqiga ega. Yoki o'zingizga mos keladiganini tanlashingiz mumkin. Bu yerda xodimlarning e'tiborliligi odatda oddiy maslahatlashuvlarga qaraganda yuqori. Ginekologga birinchi marta qachon borish kerak? Ginekologga borishingiz kerak bo'lgan aniq yosh yo'q. Ko'pincha qizlar birinchi marta yoshida ayol shifokorga borishadi. 14 yoshdan 16 yoshgacha yoki jinsiy faoliyat boshlanganidan keyin darhol ginekologga tashrif buyurishga qanday tayyorgarlik ko'rish kerak? Avvalo bu zarur psixologik jihatdan moslashtiring. Har doim hayotingizdagi hech qanday vaziyatni bahona qilmasligingizni unutmang. Uyatchan bo'lishning hujjati yo'q. Siz shifokorning kiyimsiz ko'rgan birinchi odami emassiz. Agar shifokorni yoqtirmasangiz, uni har doim o'zgartirishingiz mumkin. Psixologik moslashuvdan tashqari sizga kerak o'zingizni tekshirishga tayyorlang. Uchrashuvdan oldin dush oling. Yangi kiyimlarni kiying. Jinsiy a'zolardagi sochni olish shart emas, lekin agar bu protsedura siz uchun odatiy bo'lsa, shifokorga tashrif buyurishdan 1 yoki 2 kun oldin buni qilish yaxshiroqdir. Agar siz antibiotiklarni qabul qilgan bo'lsangiz, kurs tugaganidan keyin 1,5-2 hafta o'tgach shifokorga tashrif buyurishni rejalashtirish yaxshidir. Hech qanday maxsus sababsiz hayz paytida ginekologga bormaslik kerak, chunki bu davrda testlarni o'tkazish mumkin emas. Tekshiruvga o'zingiz bilan nima olib kelishingiz kerak? Bu uchrashuv uchun qayerga borishingizga bog'liq. Agar siz xususiy tibbiyot markazida shifokor bilan uchrashgan bo'lsangiz, pasportingizdan tashqari o'zingiz bilan hech narsa olishingiz shart emas. Bu yerda sizga bir martalik poyabzol va tagliklar beriladi. Birinchi ginekolog tekshiruv qanday o'tkaziladi? Ginekolog bilan birinchi uchrashuv bir necha nuqtadan iborat. Shifokor bilan suhbat. Shifokor alohida tibbiy yozuvni tuzadi. Uni to'ldirish jarayonida u sizga hayz ko'rishning boshlanishi, ularning borishi va muntazamligi, siz jinsiy aloqadamisiz, himoya vositalaridan qanday foydalanasiz va agar mavjud bo'lsa shikoyatlaringiz haqida so'raydi. Ko'p ayollar ginekologga tashrif buyurish paytida noqulayliklarga duch kelishadi. Agar siz oldindan tayyorgarlik ko'rsangiz, bu sodir bo'lmaydi. Yosh ginekologga tashrif buyurishdan oldin nimaga e'tibor berish kerak? Shifokorga borishdan oldin sidik pufagi va ichakni bo'shatish kerak. Buning sababi, palpatsiya paytida ichki organlar teri orqali qo'lda tekshirilganda shifokor qiyinchiliklarga duch kelishi mumkin va siz og'riqni boshdan kechirasiz. Bundan tashqari dush yoki hammomni qabul qilish va yangi choyshabni qo'yish kerak. Ammo yuvish paytida siz maxsus harakatlar qilmasligingiz kerak. Bu vaginadagi normal mikroflorani buzishi mumkin. Intim dezodorantlar va parfyumeriyalardan foydalanish taqiqlanadi. Ginekologga tashrif buyurishdan oldin 3 kun ichida jinsiy aloqada bo'lmaslik kerak. Qinda qolgan erkaklar urug'lari suyuqlik, hatto eng kichik miqdorda ham ishonchli testlarni o'tkazishga imkon bermaydi. Bundan tashqari ginekologga tashrif buyurishdan 1 kun oldin spirtli ichimliklarni ichmang. Ginekologga tashrif buyurishdan oldin 2 hafta ichida antibiotiklarni qabul qilish ham testlarni ishonchliligiga ta'sir qilishi mumkin. Hayz ko'rish tugaganidan keyingi birinchi kunlar shifokorga tashrif buyurish uchun eng yaxshi vaqt hisoblanadi. Hayz paytida tekshiruvlar o'tkazilmaydi. Shoshilinch og'riqlar yoki kuchli qon ketish holatlari bundan mustasno.